Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Endi meni tinch qo'ying. Qo'ng'iroq ham, bezovta ham qilmang. Men turmushga chiqyapman deb go'shakni qo'yib qo'ydi. Tez orada uning to'yi bo'lganligini eshitdim. Shu kundan boshlab hamma narsaga qiziqishim yo'qolgandi. Hatto o'qishga ham hafsalam qolmadi. Dastlab kunora o'qishga borsam, keyinchalik haftalab bormaydigan bo'ldim. Qishki imtihon paytida maxsus fanlardan yiqitishdi. Bu xabarni uydagilarga aytishga jur'atim yetmadi. Kun bo'yi ko'chada sandiroqlab yuraman-da, kechga yaqin o'zimni xuddi o'qishdan kelayotganday ko'rsatishga harakat qilaman. Biroq yurish-turishimdagi o'zgarishni onam sezdimi, so'roqlashga o'tdi. Akbarjon, tinchlikmi? O'qishlaring yaxshimi o'g'lim? Keyingi paytlarda parishon xotir bo'lib qolgansan. Hammasi yaxshi, xavotir olmang. Kayfiyatim a'lo. Hatto o'qishim yaxshi bo'lganligidan chet elga amaliyot o'qishiga jo'natishyapti dedim. Qanaqa o'qishga? Chet elga, boshqa davlatdagi oliy o'quv yurtiga borib, ularning amaliyotini o'rganib tajriba almashib kelamiz. Nimaga? Shu yerda ham amaliyot deganlari yo'q ekanmi? Tashvishlanib so'radi onam. O'zimizda ham bor-u, lekin chetga eng iqtidorli va albatta a'lo baholarda o'qigan talabalarni saralab olishadi. Shular qatorida meni ham, dedim yolg'ondan. Rahmat o'g'lim, yuzimizni yerga qaratmay, boshqalarga o'rnak bo'lib a'lo baholarga o'qiyapsan. Men bo'lsa, o'g'lim nimadandir xafa bo'lib yuribdi deb o'ylayverib ado bo'layozdim. Onajon, xavotirga o'rin yo'q. O'qish og'ir. Qishki imtihonlarni a'lo baholarga topshirish oson bo'lmadi. Ha, lekin ko'nglim nimadandir notinch. Yaxshilikka bo'lsin, dedi onam ma'yusgina. Onalarning yuragi ko'ngilsiz hodisalarni oldindan sezadi deyishsa ishonmas edim. Mana bu gapning haqligiga ming karra ishonch hosil qildim. O'shanda bor gapni ro'y rost aytmay, onamni aldaganligim uchun o'zimni hech qachon kechira olmayman. Katta xato qildim. Yigitning ko'zlarida yosh halqalandi. Murod uning iztiroblarini eshitib turib so'radi. Siz Mahmud akaning brigadasidanmisiz? Ha, qarangki, bir oydan buyon shu yerdamiz-u, bir-birimizni tanimaymiz. Tong otmasdan ish boshlab, to qorong'u botguncha ishlaymiz. Tanada jon ham qolmaydi. Faqat qaniydi 4-5 soat uxlab, kuch to'plab olsaydik deb o'ylaymiz. Ishlamasdan biror kishi bilan gap sotib turganingizni ko'rib qolishsa bormi? Unda tamom deyavering. Yo nonushtasiz, yo tushliksiz qolib kechgacha och ishlashingizga to'g'ri keladi. Xullas, biz bu yerda faqat ochdan o'lib qolmaslik, qornimiz uchun ishlayapmiz. Ishlasak ovqat berishadi. Ishlamasak tanishish, gaplashish to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas. Ismingiz nima? Akbar, siznikichi? Murod, yoshingiz nechada? Bilsangiz bugun tug'ilgan kunim. 21 yoshga to'ldim. Juda yaxshi. Tabriklayman. Rahmat. Lekin xursand emasman. Bugun ertalabdan buyon uydagilarni o'ylab o'tiribman. Hozir ularning ahvollari qanday ekan deb. Bilsangiz, har yili tug'ilgan kunimda uyimizda katta dasturxon bezalardi. Onam ertalabdan pishiriqlar pishirardi. Har xil salatlar tayyorlardi va albatta palovxon to'ra tortilardi. O'sha damlarni juda ham sog'indim, dedi Akbar ichki o'kinish bilan. Tushlik qildingizmi? Yo'q. Nega? Tomog'imdan hech narsa o'tmayapti. Yaxshisi turing, biror narsa yeb oling, bo'lmasa och qolasiz. Akbar uni eshitmay gapini davom ettirdi. 2 yildirki uydagilarim bilan hech qanday aloqa yo'q. Ularni ko'rgim kelyapti. Bir chimdim mehrga, e'tiborga qanchalik zorman. Ayniqsa bugun tug'ilgan kunimda ularning yonida emasligimdan ezilib ketyapman. Shuning uchun ham o'rningizdan turing. Kuch topib bu ishlarni tez tugataylik. Keyin hammamiz uyimizga qaytamiz. Esingiz joyidami? Qanaqangi uyni aytyapsiz? Bu bizni 3-chi katta qurilish obyektimiz. Bu tugasa, keyin 4-tinchisi boshlanadi.
ular bizni bu imorat bitsa keyin boshqa qurilish boshlaganlarga sotishadi, keyin unisi tugasa yana boshqasiga. Xullas bu narsa davom etaveradi. Biz esa bu marazlarning bir chaqasiz ishlaydigan mardikor-u tekin ishchilarimiz. Aniqrog'i, o'zlari aytganday qullarimiz. Ja, unchalik bo'lmas. Nima shu paytgacha tushunib yetmadilaringmi? Ha, aytgancha, sizlar yaqinda keldilaring-ku. 4 oy bo'ldi. Bu bizning ikkinchi qurilish obyektimiz. Ana ko'rdingizmi? Endi ikkinchisi, keyin uchinchisi ham bo'ladi. Murod indamay bosh egdi. Uning ichini nimadir tirnab o'tdi. Bu yerlardan qutulishning bir yo'li faqat qochish kerak. Buning siri iloji yo'qligini ko'rib turibmiz-ku. Qochish yo'lini topish kerak. Bo'lmasa hammamiz azoblanib yuraveramiz. Men anchadan buyon bir nimani o'ylab yuribman, deb Akbar og'iz juftlagan ediki, ish boshqaruvchi baqirib ular tomon kela boshladi. Nega o'tiribsanlar tekin tomoqlar? Turlaring, ishlanglar. Uning dag'dag'asidan ikkisi ham o'rinlaridan turib, o'z ish joylariga qarab ketishdi. O'shanda Akbar o'zi to'qigan yolg'oni bilan onasini ishontirganidan xursand edi. Endi haqiqatdan ham chetga o'qishga ketdim deb, ishlagani ketsam-chi deb o'ylay boshlagandi. O'rtog'i Dilshodning bir mahalladoshi chetda ishlab, u yoqdan ancha-muncha pul bilan qaytganligi to'g'risida aytib bergan gaplari esiga tushdi. Bir qarorga kelib, uning oldiga bordi va maqsadni tushuntirdi. Uydagilaringni qanday ko'ndirasan? So'radi Dilshod. Onamga o'qishdan olib ketishyapti deb aytdim. Otanggachi? Ular hozir Farg'onadalar. U yoqdan ish olib ishlayaptilar. 3 kunlardan keyin kelib qoladilar. Yolg'on gapingni bilib qolishsa-chi? Bilishmaydi. Lekin onam o'qishdan haydalib ko'chada bekor yurganligimni bilib qolsalar, yuragi ko'tara olmaydi. Har qalay u yoqda 5-6 oy ishlab qaytsam, o'qishga qayta hujjat topshirib hech narsani bildirmay o'qishimni davom ettiraman. Keyin bir amallab yotig'i bilan tushuntirarman. Shu yerning o'zida ham ishlasang bo'lmaydimi? Bo'lishga bo'ladi-ku-ya. Lekin uydagilar sezib qolishlari mumkin. Chetda bo'lsam, u yoqda o'qib yuribdi deb o'ylashadi. Yolg'onning umri qisqa. Baribir bir kun oshkor bo'ladi-ku. Ungacha bir gap bo'lar. Hozir o'zim ham uzoqlarga ketkim kelyapti. Boshi berk ko'chalarga kirib qolgandayman. Mohizodadan ayrildim. O'qishdan haydaldim. Bu haqda birovga aytkim ham kelmaydi. Xayolimga ular qanaqangi irodasiz yigit ekan deb ustimdan kulganday bo'lishadi. Shuning uchun hammadan, hatto o'zimdan ham qochib, bu yerlardan ketkim kelyapti. Bu bilan biror narsa o'zgaradimi? Qaydam, u yoqlarda balki hayotimni qayta izga solishim uchun biror yo'l topilib qolar. Shu yerda ham yo'l topiladi do'stim. Mana, otamning mebel sexida ish bor. Otamga aytaman, ishlab turgin, keyin bir gap bo'lar. Yo'q, ko'p o'yladim. Ketganim ma'qul. Mayli, men senga taklif qildim. Agar shu qarorga kelgan bo'lsang o'zing bilasan. Yur, Mahmud akani topaylik deb Dilshod yo'l boshladi. 2 qavat qilib qurilgan hashamatli uy oldiga kelib to'xtab, Dilshod tushuntira boshladi. Ko'ryapsanmi Akbar mana bu qasrni? Mahmud usta uni o'zlari qurganlar. Zo'r quruvchilar-da. Uyining ichkarisini ko'rsang, naq saroyning o'zginasi. Kirsang hayratda qolasan. Mahallamizda hammaning havasi keladi. U darvoza qo'ng'irog'ini bosdi. Eshik ortidan kim degan ovoz eshitildi. Men Dilshodman. Qo'shni ko'chada yashaydigan Abdurahmon ustaning o'g'illari. Darvoza ochildi. Ularning qarshisida tepa sochlari to'kilgan, to'lacha 50 yoshga yaqinlashgan kishi savol nazari bilan qarab turardi. Men Dilshodman. Bu yigit o'rtog'im. Ismi Akbar. Sizning oldingizga bir maslahat bilan kelgan edik. Mahmud usta ichkariga kiringlar degandek ularga yo'l boshladi. Ular o'tirishgach, Dilshod gap boshladi. O'rtog'imning boshiga tashvish tushdi. U o'qishdan haydaldi. Endi uydagilardan buni sir saqlamoqchi. Xo'sh,
buning menga nima aloqasi bor, deb Mahmud usta Akbarga sinchkov tikildi. Sizga aloqasi yo'q. Shunday bo'lsa-da, oshkor bo'lmasligi uchun yordam so'rab keldik.